ders zamanında damlamızlar hem şu sabahda köp verdiler. Notlik, mahorati, maktabi, aynı şu dersler sizge ne için gerek? Hozir ham bu yerde fikir bildirganlarga ham aynı şu savollar berildi. Ben shunga bir ozgina qisqacha bir fikir bildirmoqchi edim. İnsonga Alloh taolo shunaqa bir ne'matlar berganki, ularni hammaga ham bir xil emas. Endi bu sinash uchun albatta, imtihon uchun. Ya'ni ba'zi ko'zlar bor, ko'rmaydi. Quloq bor, eshitmaydi. Til bor, gapira olmaydi. Agar biz shunga qiyos qiladigan bo'lsak, o'sha bizga gapiradigan til berganligi uchun ham bu tildan yaxshi gap chiqishi kerak bo'ladi. Bu tildan odamlar bizdan muloqot qilayotgan kishi yaxshi narsa olishi kerak bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhisalomning bir hadislari bor. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyaskut. Kim Allohga ishonsa, oxirat kuniga ishonsa, aytadirlar, savol javob bo'lishiga ishonadigan bo'lsa, gapirsa yaxshi gapni gapirsin, bo'lmasa sukut qilsin, jim tursin. Ben aytmoqchi bo'lgan narsam, notiqlik, ya'ni so'zlashish mahorati nafaqat bu davlatda o'tirganlar, yoki boshqa shunga o'xshagan davlatlardagi balki insoniyat borki hammaga kerak. Ya'ni birov bilan muloqot qilish uchun, birovga bir narsani yetkazishlik uchun, hatto o'sha kerak bo'lsa, pul topish, moddiy manfaatga ega bo'lish uchun ham yaxshi gapni joyida topib gapira olishlik uchun ham insonga ilm, mahorat kerak ekan. Xalqimiz ham aytadi-yu, ish bilganga bir tanga, gap bilganga 10 tanga. Shuni singari aytmoqchi bo'lganimiz, biz ustozni mana bu mahorat maktabi darslaridan mana bir vaqt qatnashdik. O'zimizga kerakli bo'lgan ancha manfaatlarni oldik, ayniqsa o'sha nutqni rivojlantirish yo'lida yong'oq mashg'ulotlari, til, jag'r, lab mashg'ulotlari, ayniqsa nafas mashg'ulotlari masalan shaxsan o'zimga ancha manfaat berdi. Shu ma'noda men endi so'zimni xulosa yasagan holatda bilamizki, o'sha hadis sharifda aytiladi, inson vafot etgandan keyin hamma amali to'xtaydi, lekin uchta amali vafot etsa ham undan savoblar bor deydi. Sadaqa-i joriya qoldirgan bo'lsa, foydali ilm qoldirgan bo'lsa, ortidan bir farzand qoldirdi, bu farzand otasini, onasini haqiga duo qilib tursa, undan yaxshilik borib turadi. Bu hadis. Biz xususan shaxsan mani tilagim ustozimizga minnatdorchilik, tashakkur bildirish bilan birga duo qilamizki, shuncha shogirdlarning ortidan qilinayotgan, ular qilayotgan, biz qilayotgan duolar sizga o'sha dunyoga ham nafaqat manfaat bo'lsin, oxiratga ham manfaat bo'lib o'tganimizdan keyin ham yaxshilik borib turishligini duo nasib qilsin va mana shunaqangi davrda shogirdlarning safi bundan ko'paysin.